Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Amerika Qo'shma Shtatlari Xalqaro taraqqiyot agentligi administratori Samantha Power boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Delegatsiya Markaziy Osiyo mamlakatlari va Amerika Qo'shma Shtatlarining vazirlar darajasidagi taraqqiyot masalalari bo'yicha uchrashuvda ishtirok etish uchun mamlakatimizda bo'lib turibdi. Uchrashuvda konstruktiv va o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. O'zbekistonda USAID bilan hamkorlikda sog'liqni saqlash, ta'lim, yashil energetika, agrobiznes va boshqa yo'nalishlarda bir qator loyihalar ro'yobga chiqarilgani va davom ettirilayotganini ta'kidlash joiz. Suhbat chog'ida joriy yilning sentyabr oyidan New York shahrida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi sessiyasi doirasida bo'lib o'tgan C5+1 formatidagi davlat rahbarlari sammitida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish yuzasidan fikr almashildi. Well, I had a very lengthy and productive discussion with the president. Prezident bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda O'zbekiston-AQSh munosabatlariga oid qator masalalarni muhokama qildik. Hamkorligimiz tuberkulozga qarshi kurash, uning oldini olish, maktab ta'limini rivojlantirish, xususan yangi o'quv materiallarini ishlab chiqish, o'qituvchilarni qayta tayyorlash kabi yo'nalishlarni qamrab oladi. Biz mazkur sohalarni rivojlantirish maqsadida qo'shimcha moliyaviy resurslarni yo'naltirmoqchimiz. Qayd etish joizki, o'zbek hamkorlarimiz bilan birgalikda respublika bo'ylab 10 mingta maktablarni allaqachon o'quv materiallari bilan ta'minladik. Bundan tashqari qishloq xo'jaligi, turizm, yashil energetika kabi sohalarda kichik va o'rta biznesni rivojlantirish uchun investitsiya kiritamiz. Barchamiz koronavirus pandemiyasini boshimizdan o'tkazdik. Ushbu kasallikning takroriy avj olishiga tayyor bo'lishimiz kerak. Buning uchun sog'liqni saqlash tizimini yanada takomillashtirish talab etiladi. Bugungi kun tartibidan shuningdek O'zbekistonda ro'y berayotgan siyosiy iqtisodiy islohotlar va korrupsiyaga qarshi kurashish masalalari ham o'rin oldi. Nazarimda O'zbekiston AQSh munosabatlari bugungidek yuksak darajaga chiqmagan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgan yana bir muhim yo'nalish mintaqaviy bog'liqlik masalasidir. Agar transport infratuzilmasi va raqamlashtirish sohalarini yanada rivojlantirsak, ko'plab ish o'rinlarini yarata olamiz. Ertaga men Samarqandda Markaziy Osiyo davlatlari savdo vazirlari bilan uchrashuv o'tkazaman. Biz Amerika Qo'shma Shtatlarining mintaqaviy hamkorlikni chuqurlashtirishdagi roli, mintaqa aholisi uchun yangi ish o'rinlari va imkoniyatlarini yaratish masalalarini muhokama qilamiz. So'nggi 5-6 yil ichida O'zbekiston oldingi davrda kuzatilmagan ulkan islohotlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. There have been more reforms in the last 5 or 6 years than in many years before combined.